Rossiya dengiz armiyasi kuni munosabati bilan Sankt-Peterburgdagi dengiz usti paradga qatnashgan Rossiya prezidenti Vladimir Putin bizning dushmanning har qanday suv osti paraxoti va aeroplanini boyqash va zarur tepilganda uningga muqarrar hujum qilish iqtidorimiz bor dedi. Xitoyning sharqi shimolidagi Jilin o'lkasida bir ashyo oboroti omborida yuz bergan o't oftida 14 odam o'lgan. 26 kishi doktorxonaga elib berilgan bo'lib, buning ichida 12 kishi og'ir yaralangan. O't oftining sababini tekshirish xizmati davomlashmoqda ekan. Türkiye Davlatlik ayollar voleybol komandasi 2020 yillik Tokio Olimpik tənərkət musobaqasını yaxşı başladı. Ular davlat komandasining tunji maydon musobaqasida 3-0 natija bilan Xitoyni mag'lub qildi. Mamlakatlik ayollar voleybol komandasi 2020 yillik Tokio Olimpik tənərkət musobaqasining B guruhining tunji maydon musobaqasida Olimpik chempioni Xitoyni mag'lub qildi. Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi sobiq bosh elchisi Nikki Haley Xitoyni tashviqot g'alabasiga erishtirmaslik uchun 2022 yillik qishloq olimpik tənərkət musobaqasini boyqot qilish kerakligini aytdi. Amerika Tokio yozliq olimpik tənərkət musobaqasida qatnashayotgan bir paytda Haley Amerikaning kelar yili o'tkaziladigan Beijing qishloq olimpik musobaqasini boyqot qilish orqali Xitoyning Sharqi Turkistonda Uyg'ur va boshqa musulmonlarga qilayotgan kishilik huquq dafsandichiligiga inkas qaytarishi kerakligini aytdi. Xitoyning bir tarafida qattiq yomg'ir keltirib chiqargan kelkunning ta'siri davomlashayotgan bir paytda Yanxo nomli tayfun bo'rini davlatning sharqidagi Zhejiang o'lkasiga hujum qildi. O'lkaning dengiz bo'yidagi shahar Shujanda qirg'oqqa chiqqan tayfun bo'rinining ba'zi nuqtalarda kelkun ofati keltirib chiqarib, yuzlagan daraxtlarni yiltizdan qo'mirib tashlab, nurg'un bino va mashinalarga buzg'unchilik qilganligi xabar qilindi. Taxminan 26 million nufusi bor Shanxay shahrida tayfun bo'rini sababidan ogohlantirish chiqarildi. Aljeriya Dorigarlik sanoati ministerligi Xitoy vaksina mutaxassislari vakillar o'makining shanba kuni davlatning sharqidagi Konstantina shahridagi bir dori ishlab chiqarish o'rnida Sinovac vaksinasini ishlab chiqarish zavodini tekshirishni boshlaganligini e'lon qildi. 2020 yillik Tokio Olimpik tənərkət musobaqasining erlar basketbol musobaqasi 2 guruhida o'ynalgan 4 maydon musobaqa bilan boshlandi. A guruhidagi musobaqa Fransiya komandasi 76-83 natija bilan oltin medalning eng muhim nomzodi deb ko'rsatilgan Amerikani mag'lub qildi. Eng oxirgi qatam 2004-yili Argentina tarafidan mag'lub bo'lgan Amerika 17 yildan keyin mag'lubiyatga uchradi.